da siz maqsadni to'g'ri qo'ysangiz, niyatni to'g'ri qo'ysangiz va mana shu maqsadingizni, niyatingizni o'zingizni qoniqtirgan, o'zingizni hayotiy maqsadingiz, hayotiy missiyangizdan kelib chiqqan yoki bo'lmasa, mana shu niyat sizni qoniqtiradigan darajada qo'yilgan bo'lsa, unda bu niyat albatta amalga oshishi kerak. Chunki Alloh aytgan, sen tila men beraman degan, ya'ni sen tila men barakangni beraman degan. Shuning uchun ham tilashni ham to'g'ri tilash kerak va men sizlarga mana shu qanday etib to'g'ri orzu qilish, to'g'ri niyat qilish, qanday qilib shaxsiy egoni, ya'ni shaxsiy menni qoniqtirish va qanday etib hayotiy missiyasini topish va qanday etib hayotiy missiyasi orqali turli affirmatsiyalar orqali, ya'ni ongli ravishda ongni dasturlab natijaga chiqish mumkinligini aytib qadamma-qadam tushuntirib berdim. Va bu 100% ishlaydi, hammasi 100% ishlaydi, bu texnikalar barisi ishlaydi. Sizga yoshligingizda o'rgatilmagan, yoshligingizda berilmagan dasturlar sizga yuklaniladi va bu dastur yuklanilishi uchun siz texnikani bajarishingiz kerak. Bu dastur sizni ongingizga o'tirishi uchun siz yozma mashqini, yozma vazifani bajarishingiz kerak. Shunda sizning hayotingizda o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. Meni maqsadim sizni hayotiy blokingizni yechish, sizni ajdodiy blokingizni yechish, sizni tarixiy blokingizni yechish va hatto karma blokingizgacha ham kirib chiqish. Ya'ni hattoki o'sha joyda ham qandaydir o'zgarish hosil qilishga harakat qiling. Shuning uchun eng chuqur bloklaringizni ham tag tomiri bilan sug'urib tashlaymiz. Maxsus texnikalar orqali. Ong bizdan kuchli, lekin ong bilan kelishib bo'ladi. Ong bilan kelishda bo'ladi. Bu o'quvchilarga ong bilan kelishish yo'llarini o'rgataman.